Assalomu alaykum hamillarga, Universal oshxonaga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan afg'on napoleonini tayyorlaymiz. Juda ham mazali, kaloriyaga boy napoleonlardan bittasi. Ekranda ko'rib turgan mahsulotingizga ketadi xamirga. Videoning tagida yozib qoldiraman. Birinchi, saksa tuxumimizni oqini sarig'idan yaxshilab ajratib olamiz. Oqiga sarig' umuman tushishi kerak emas. Ehtiyot bo'lib ajratinglar. Chunki oqini bezigiga ishlatamiz. Oxirgi tuxumda ikkita sariq chiqdi, bittasini solamiz, bittasini boshqa narsaga ishlatib yoramiz, olib qo'yamiz. Tuxum oqini xalodilnikka qo'yib qo'yamiz. Sarig'ini xamirga ishlatib yoramiz. Unimizni elaymiz, 1750 g, 3ta katta-katta piyola to'la bo'ldi. Endi margarin yoki sariyog'imiz 250 g'li margarindan 1.5ta ishlatdim. Yaxshilab un bilan margarinimizni yoki slivichniy maslamizni uqalab krujka qilib olamiz. Mana shunaqa ahvolga kelishi kerak holatga. Endi 2 choy qoshiq razrxitil solamiz. Yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. 350 g yoki 300 g smetana solamiz, saksa tuxumimizni sarig'ini solamiz. Avval vilkada yaxshilab aralashtirib tashlaymiz, keyin qo'limizda xamir qilib olamiz. Yonlaridan sekin-sekin qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Boshda qo'lingizni tiqsanglar, qo'lingizga yopishib juda ham xamir qilishga qiynalasizlar. Mana keyingilarni qo'limizda tayyorlaymiz. Xamir yumshoq xamir bo'lishi kerak, ortiqcha un solvormanglar. Qattiq xamir bo'lsa, o'zingizga yoyishga qiynalasizlar, juda ham yumshoq, mayin xamir bo'lishi kerak. Xamirimizni xalodilnikka qo'ymasdan 4 zo'laga bo'lib olamiz. Sal-sal dumaloq qilib, salafanga o'rab 10 minutga qo'yib qo'yamiz, xalodilnikka qo'ymaymiz. Endi yong'og'imizni, menda 3 stakan yong'oq maydalab olamiz. Juda ham mayda qilib tashlamanglar, yiriroq bo'lsin. 1-2 ta aylantirib o'chirdim mana. Endi xalodilnikdan tuxum oqini olib ko'pirtiramiz. Men 3ta zuvalani birga ko'pirtirganim uchun, birga pishirganim uchun birga ko'pirtirdim 8ta tuxumni. Agar bittadan pishirsanglar, alohida-alohida ko'pirtiringlar tuxum oqini 3ga bo'lib olib. Yaxshilab ko'pirgandan keyin shakarni solishni boshlaymiz. Shakarni azgina-azginadan solamiz. Shakar 700-750 g, 3ta shunaqa katta piyolada chiqdi. Yaxshilab bezigidagi quyuq massa bo'ladi. Endi xamirimizni bittasini olib, yoyishni boshlaymiz. Xamir ko'rganlaringizdek juda ham yumshoq, tez yoyiladi, unlab-unlab yoyilaveradi. O'zimizga kerakli shaklga keltirib olamiz, yoki dumaloq yoki to'rburchak, men to'rburchak qildim. Mana shuni sal chiqaribroq qildim, kattaroq qilib. Razmerini yozib qoldiraman. Nech qaysi razmerda qilganimni. Listga shunda o'zini qo'yamiz, yog' surmasdan. Tekislab olamiz ustini, qishuv joylarini qo'lingizlar bilan to'g'rilab olasizlar, hech narsa qilmaydi. Ustiga bezeni 3dan 1 qismini solamiz. 2 qismini 2ta xamirga olib qo'yamiz. Yengil-yengil surib chiqamiz hamma joyiga. Chetlariga juda chiqarib surib olmanglar, chunki pishganda o'zi yana ishadi bizga. Ustiga yong'oq sepamiz. Duxovkada 180 gradusda 15-20 minut ushlab turib, keyin 160 gradusda past olovda pishirasizlar. Duxovkani tepasiga qo'yib bezesi qotib chiqish kerak. Qolgan ikkitasiga ham bezelarni surib oldim, yong'oq sepdim. Men ko'rganingizdek 3ta xamir birga pishirganim uchun oqini birga ko'pirtirdim. Sizlar 3ga bo'lib ko'pirtiringlar. Bo'lmasa suv chiqib ketishi mumkin. Mana birinchi qo'yganimni tepasiga qo'yib qo'ydim uje. Mana birinchi bezeyim pishib chiqdi xamirim. Mana ko'rgan bo'lsangiz, bezesi qattiq bo'lib chiqishi kerak. Yumshoq emas. Xuddi zefirdagi
Bizedagi qotib chiqadi. Chetlarni ortiqcha joylarini kesib olamiz. Oxirgi xamirimizni bize surmasdan pishiramiz. Bu ustiga bu 20 minut 200 gradusda pishiriladi. Qolgan ko'rchlarimizni ham chetlarini kesib olamiz tekislab. O'zimizga kerakli miqdorda. Mana ko'rchlarim tayyor hammasi. Endi krem qilsak bo'ladi bunga. Krem 400 gram sariyog' ishlatdim. Bitta qaynatilgan malako, bitta oddiy malako. Choy qoshig'ida vanilin sovardim. Sariyog'ni ko'pirtirishni boshlaymiz. 1-2 aylantirib sal ko'pirtirganimizdan keyin varyonli malakoni sekin-sekin azgina-azginadan solishni boshlaymiz. Oq malakoni ham sekin-sekin sovaraveramiz. Faqatgina varyonli malako ishlatsanglar ham bo'ladi. Men 2 ta malakoni qo'shib ishlatdim. Rangi ochroq, keyin juda ham shirin bo'lib ketmasligi uchun. Birinchi ko'rchimizni qo'yib, kremimizni surib olamiz. Krem ko'rgan bo'lsanglar, menda sal suyuqroq bo'ldi. Sizlarda balki bundan quyuqroq chiqishi mumkin. Ikkinchi ko'rchimizni qo'yamiz ustiga. Hamma ko'rchlarimizga shunday qilib krem suramiz. Ko'rchlarni qo'yib o'tganda ustini sal-sal bosib yoringlar, ozgina yengil-yengil og'iramiz. Mana uchinchisi, uchinchisini ham qo'ydim. Sal-sal bosib qo'yinglar ustini bir-biriga yopishish uchun. Mana krem surganmi? Bu oxirgisi. Ozgina qo'yib o'tganda sinib ketdi, hech narsa qilmaydi, sur. Krem bilan tekislab yoramiz. Kremni hamma yog'iga yetkazib, yonlariga ham tekizib surib yorasizlar ortganlarini. Endi chetlarda chiqqan ortiqchalarini qo'limiz bilan maydalab tashlaymiz. Chetlariga, yonlariga sep chiqamiz. Sepmasanglar ham bo'ladi, buni sepsanglar ham bo'ladi. Men uval bo'lmasin deb sep yordim. O'zi naqa yoniga sepib qo'ymas edim. Chetlariga shunday qilib ortiqchalarini qo'yib yorasizlar. Xolodilnikka 20 minutga qo'yib turamiz ustidagi kremni qotish uchun. Oddiy karamelli konfet menda 100 gram suv qo'shib, vodinoy banyada eritib olamiz. Bunaqa qilishingiz shart emas, xohlagancha yasatishingiz mumkin ustini yoki varyonli sumka bilan yasatishingiz ham mumkin. Men ishlatib yoray dedim shu konfetlarni. Issig'ida quydim ustiga, chunki tez qotib qoladi bu. Sekin-sekin ehtiyotli bilan surib chiqamiz. Ustiga shokoladni glazur suramiz. Yasatish xohishingizga qarab, xohlasangiz krem ustidan glazur qilib yasatishingiz mumkin. Farqi yo'q, o'zingizning xohishingizga qarab yasataverasizlar. Tortimizni yasatib bo'lganimizdan keyin xona haroratiga yoki duxovka o'chirilgan duxovkaning ichiga 6 soatga qo'yib qo'yamiz. Shunda tortning kremlari yaxshi shimadi. Keyin xolodilnikka 2 soatga qo'yib qo'ysak bo'ladi. Tortimiz tayyor. Juda ham mazali bo'ladi. Bizelari krem bilan yumshaydi. Mana ichlari juda ham mazali, og'izda eriydigan tort bo'ladi. Yoqimli ishtaha xamirligi tayyorlab ko'ringlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar.